Assalomu alaykum, aziz o'rtoqlar, do'stlar, muxlislar, подписчик lar. Mana shu oldimizdagi bir qavatli hovlicha sotiladi. Yon mashina пожарный ход ham bor ekan, ko'rib tursang. Bundan tashqari зеленый зона. Размер ina kelsak, 7,5 28,5, 200 kvadrat metr. Odam bu yerda yashamaydi, sal ozgina беспорядка alashtirmaysa, oldimizdagi trotuarlar брусчатка bilan urilgan, yarmi kapı eshiklar qo'yilgan, электросчетчик tashqarida joylashgan. Bismillahir rohmanir rohim. Kirgan bizada katta bir dalon bo'ladi. Размер ina kelsak, 10 3,5 ning bor. Отопление si o'tgan, do'stlar, ko'rib turamiz, registrlar qo'yilgan. Temiz pol taxta, шпаклёвка dan chiqib turibdi полный. Elektromontaj simlari o'tirilgan. Yani do'stlar, ko'rib turamiz. Shuning bir dalonimiz. Kirgan yerda chap tomonda bizada zal bo'ladi. Zalni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yani do'stlar, ko'rsa, pol taxta, отопление si o'tgan. Размер ina kelsak, 6 va 3,5. Bu yerda shumalarki обой qolib turibdi. Шпаклёвка dan полностью chiqib turibdi. Plastik panellar qo'yilgan. Keng xonadamiz, o'rtoqlar. Bu bizada спальный xona, do'stlar. Размер ina kelsak, 4 3,5 ming boya. Boynamiz пожарный tomondan qarab turibdi. Endi do'stlar. Bo'lsa ko'rib turganingizdek, bu yerdan shunday holat, шпаклёвка dan chiqib turibdi, отопление lar o'tgan. Обой yoki fon berish kerakdan bu yerda. Натяжной tartib ham bo'ladi. Eshiklarimiz taxta eshiklardan qo'yilgan, bo'lsa ko'rib turibsiz. Registrlar ham paket, ko'lankasi bilan turibdi. Ishlatilmaydi. Chap tomonda bizada, o'rtoqlar, yana bitta bir xonamiz. Спальный xona. Bu yerdan shunday holat. Bu oynamiz, do'stlar, bog' tomonga qarab turibdi. Bog'ni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Пристройка etib bersangiz ham bo'ladi, do'stlar. Mol, qo'y, tovuq boqsangiz ham bo'ladi. Eshiklari bor ekan, вход. Chiqish. Endi do'stlar, bu uchinchi xonamiz. Bu yerda bizada кухня zonamiz, ko'rib turganingizdek. Разводка kelib turibdi, issiq va sovuq suv. Отопление котел sistemasi o'tgan. Ko'rib turganingizdek. Yonboshimiz bizada bani bo'ladi, do'stlar. Banini lekin taxlash kerak. Ozgina ish bor ekan, do'stlar. Bu eshigimiz, do'stlar, bog' tomonga olib boriladi. Bog'dan hozir ko'rsatib o'tamiz. Demak, do'stlar, bizada bani, кухня, ikkita спальный, zal и dalon. 200 kvadrat metr. Dokumentlar taq ekan, do'stlar. Narxiga kelsak, 45 ming dollar aytilmoqda. Sal ozgina kelishuv bor. Variantlarda ikkilamchi kredit bo'lishi mumkin, do'stlar. Ekranni nomerlarni yozib qoldiramiz, bemalol aloqa chiqarasiz. Hozir bir sara bog'ini ham ko'rsatib o'tamiz. Yonboshini boramiz, do'stlar, пожарный ход dan bog'ini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerni bir taxlab berishaydi, cheshkatib bersangiz ham qo'ng'shi bilan kelishib mashinani ko'p qo'yaverasizlar. Uzun ketgan пожарный ход. Orqa ko'chalardan o'tib ketgan. Yana do'stlar, orqa tomondan ko'rsanishi. Bu yer bizada banisi bo'ladi, do'stlar. Bu yerda qo'shimcha пристройка etib bersangiz ham bo'ladi. Tovuqxona, molxona qo'yib bersangiz ham bo'ladi. Tandirxona yoki piknik zona yasab bersangiz ham bo'ladi. Bog'i katta. Bodring, pomidor, любой cheksa bo'ladi bu yerda, do'stlar. Yana bir marta eslatib o'tamiz, 200 kvadrat metr, bir qavatli hovlicha 45 ming dollar aytilmoqda. Ekranda nomerlarni yozib qoldiramiz, aloqa chiqarasiz. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Пока.